Hayotga uchmaydi bu. Chada, nima uchiraman? Ya chunki hayotga uchmagan o'sdi. Mani to'lib to'g'di. Yo'q, mana vurib milisanmi deyman. Uchmang o'zi, patera bemang o'zman qarama. Malaysia emas oddiy odam. Chiqov. Chiqov. Xizmat, jamoa xizmat. Bu kishi Perv litsoma administratorlar. Sog' bo'lgan. Uy qurish kerak, uy. Qurovmiz, faqat Buxoro Samarqand qarzini o'ylay qurmaymiz. Nimaga? Bu kishi rozga pul berdi. Dam, dam. 10 ming ta ish kerak. Yo'q, yo'qma, yo'q qishma bo'lsa deyman. 10 tonnasi menga kerak. Arqamni qachqani. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Mana lit qo'yish kerak. Metr kvadratiga 100 dollardan beramiz. Yo'q, yo'q, mana lit chiqib. Qurib degan faqat chetga. Ukrainaga. Man yemayman bu ish tashadim desam, mana o'zi kelibdi bular. Klaus, Klaus, Klaus berib ketaman. Yor bo'lim mana. Yor bo'lim. Zentrola muborak sanga. Shu xonsaroydan bitta uy ham olib bering. Nimaga? Endi faqat o'sha uyga qo'l istegmagan mustahkamda uylar. Ular O'zbekistondagi eng zo'r uylar. So'rasang so'ra, o'ylamas yo'q.